بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Hop, er-xotinlik masalasida savol so'rabdilar. Bir odam ikkita xotinga uylanganda, keyin birinchi xotiniga qaramay qo'yibdi. Bolalarga ham qaramay qo'yibdi, haftalab uyiga kelmaydi va hattoki ta'minot ham qilmaydi. Bir qancha shunaqangi shikoyatlarni u nomidan gapiribdilar. Birinchi savol shu ekan. Albatta, bu ochiqchasiga agar haqiqatda shunaqa savolda aytilgandek bo'lsa, ayolga zulm bo'ladi. Alloh taolo ko'p xotinlikka ruxsat bergan bo'lsa, adolatni shart qilgan. Agar inson adolat qila olmay qolsa emas, adolat qila olmaslikdan hattoki qo'rqsa degan, bitta bilan kifoyalanaver degan. Fanka humatobalakum min nisa'i masna va thulatha va ruba'. O'zlarga yoqqan ayollardan 2 ta, 3 ta, 4 taga qadar uylaninglar degan. Lekin fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Agar adolat qilolmayman deb qo'rqsanglar degani. Haqiqatda qilolmay qoldim emas, mana savolda aytilgandek, bir haftalar kelmayapti, bir haftalar yoki nima qilib ta'minlolmayapti. Shunday emas, agar qo'rqsanglar degani. Hattoki hali qo'rqyapti, shu ta'minlolmaymanov degan xavf bor. Shunaqa holatda o'z bitta bilan kifoyalanib qo'yaveringlar degani. Toki yaxshilik sunnatni qilaman deb vojibga putur yetkazib qo'yma. Ko'p xotinlik sunnat. Uni qilaman deb bitta xotinning zimmasidagi vojibni ham ado qila olmay, mana bu gunohkor bo'lib yurmasin yana. Alloh taolo ayolni uyiga qamab qo'ygan bo'lsa, ayollar uyda o'tirsin, ayollar farzand tug'ib bersin, ayollar farzand tarbiyalasin degan bo'lsa, shu nimanidir evaziga bo'lgan. Alloh taolo adolatli zot. Hech qachon bir odamni bir narsaga majburlab, unga boshqa huquq bermasdan uni bir joyga qamab qo'ymaydi. Ayol nima uchun shu uyda qamalib o'tiradi? Chunki uni hamma ta'minoti yu, yumushlari, ishlari hammasi shu otani zimmasida. Alloh taolo aytadiki, "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddalalloh ba'dahum 'ala ba'd va bima anfaqu min amwalihim." Erkaklar nima uchun ayollar ustidan boshqaruvchi? Birinchidan Alloh shuni erkak qilib yaratganligi uchun bo'lsa, ikkinchidan aytadiki, erkaklar o'z mollaridan ayollariga infoq ihson qilganligi sababdan deydi. Demak, agar bir erkak ayolidan infoq ihsonni to'xtatsa, yarim erkakligi ketdi u ayolning ustidan degani. Ya'ni u erkakning yarimi ketdi, yo'qoldi. Yarimta erkak go'yoki u. Shuning uchun Rasululloh hadisda kimniki ikkita xotini bo'lsa, biriga moyil bo'lib ketib qolsa, qiyomatda bir tarafi shol holatda keladi deganlar. Yarimta erkak ya'ni bu. Agar endi bu ta'minotni uzgani yetmaganidek, o'zi ham bir yo'la yo'qolib olsa, erkakligini ham qilmasa, ya'ni ayoli bilan mana bu qolgan yarim erkakligi ham ketdi degani. Bunaqa holatda ayol ochiq eridan taloq talab qilishga haqqi bo'ladi. Shuning uchun ham Umar radhiyallohu an o'zlarini askarlarini majburlagan. Imma an tunfiqu imma an tutalliqu. Aytganlarki, yo xotinlaringa shu nafaqa qilasizlar yoki taloq qilasizlar degan. Boshqa chora yo'q. Nafaqa qiladi yoki taloq qiladi. Unaqa qilib, uni na erlik, na ersiz holatda ushlab turishga haqqi yo'q. Alloh taolo aytganidek, fala tamilu kullal mayli fatadaruha kal muallaqa. Bir ayollaringa tamomiy moyil bo'lib ketib, ayolni muallaqa qilib qo'ymanglar degan. Muallaqa degani ya'ni shu na eri bor deb erlik qiladi, na yoki uni javobini berib boshqaga tegishligiga imkon beradi. Ochiqchasiga bu yerda ayol qisqasi zulm ko'ryapti. Agar savolda aytilgandek bo'lsa, mana bunda taloq talab qilishga haqqi bor. Endi savolda ikkinchi qismida aytdilarki, agar ayol kishi erini xohlamay qolsa, tabiiyki bunaqa ayoldan er ham qoniqmaydi. Ikkinchi ayolga uylanay desa, ikkita ayolni uy joyini qila olmaydi. Ya'ni yuqoridagi savolga o'xshagan. Shunda ayol kishi taloqini so'rashga haqqi bormi yoki gunohkor bo'ladimi debdilar. Alloh taolo er-xotin o'rtasida agar er-xotin bir-birlarini haqqini ado qila olmasa, taloq qilish yoki ayol taloqni so'rashligini ijozat bergan. Fa in khiftum alla yuqima hududalloh fala junaha alayhima fima iftadat bih. Alloh taolo aytadiki, agar qo'rqsanglar er-xotin bir-birini haqqini ado qila olmayotgan bo'lsa,
ikkalasiga ham gunoh yo'qdir, agar ayol fidya berib, ya'ni xulu qilib taloqni so'rasa ham. Erkak o'zicha taloq qilsa ham gunohkor bo'lmaydi, chunki bir-birini haqqini ado qila olmayapti. Hayot gunohkorlik bilan davom etadi. Va ayol ham hattoki taloqini so'rasa, hattoki xulu qilaman desa, gunoh yo'q degan. Agar haqiqatda shunaqa bir-birini mana savollar aytilgandek haqqini ado qilmayotgan bo'lsa. Sahih Buxoriyda hadis kelgan. جاءت امرأة قيس بن ثابت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني لا أشكو على قيس في دين ولا خلق أو كما قالت قيس بن ثابت ديگان صحابيني أياله رسول الله تعالى كلمة اتكن كي يا رسول الله من بو إيرمنا قيس بن ثابتنا دينيگا هم خلقيگا هم شكايت قميمن ديگان يحش آدم xulqi yaxshi degan. Lekin men shu islomda kofira bo'lishni yomon ko'raman degan. Ya'ni nonko'r bo'lishni degan ma'noda aytgan. Islomda bo'lib turib, musulmon ayol bo'lib turib, shu erimga nonko'r bo'lib gunohkor bo'lishni xohlamayman degan. Ya'ni yana yuqorida savolda aytilgandek, er ham buni xohlamaydi, tabiiyki keyin ayol ham buni xohlamaydi. Shunaqa bo'lib bir-birini muomlasi chiqishmaydi. Keyin bir-birini gunohkor bo'lib uradi, so'kadi, bir-biriga yomon muomala qiladi. Shunaqa bo'lishni xohlamayman degan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, gapidan his qilganlarki, ya'ni taloqni xohlayapti. Ataruddin alayhi hadiqatahu, eringa bir bog'ini qaytarib berasanmi degan, mahriga bir bog' bergan. Ana shuni xulo deyiladi. Ayol kishi ya'ni kerak bo'lsa, shu mana mahrni qaytarib beraman senga deb taloq talab qiladi. Gunoh yo'q bunga. Hali ayol ha degan, Rasululloh eriga aytganlarki, bog'ingni qaytarib olginda taloqni ber deganlar. Hech qanday muammo yo'q. Chunki ya'ni er-xotin o'rtasida mehr muhabbat bo'lish shart. Alloh taolo oyatda aytgandek, "Va ja'ala baynakum mawaddatan va rahma." O'rtalaringizda mehr muhabbat solgan. Agar shu bo'lmasa, hayot bo'lmaydi. Er-xotinlikdan ko'zlangan maqsad ro'yobga chiqmaydi. Shuning uchun unda iloji yo'q, ajraladi. Bunga o'xshagan misollar sunnatda nihoyatda ko'p bo'lgan. Yana Sahih Buxoriyda hadis bor. Ja'at امرأة رفاعة القرضي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني كنت تحت رفاعة فتزوجت بعده عبد الرحمن بن زبير فإنما معه كهدبة الثوب فضحك النبي صلى الله عليه وسلم وقالت لعلك تريدين أن ترجعي إلى رفاعة قالت نعم قال لا حتى تذوقي صلته ويذوقه صلتك رفاعة القرضي ديگه بر صحابي بارده O'shaning xotini Rasulullohning oldiga keldida aytdiki, "Ya Rasululloh, men Rufa'atul Qurozining xotini edim. U meni taloq qildi, 3 ta taloq qildi" degan. Shundan keyin men boshqa erga tegdim, Abdurrahmon ibn Zubayr degan erga tegdim. Bu erga tegsam, ikkinchi erim degan uning erkakligi deb kiyimini etagini ushlab ko'rsatgan. Ya'ni erkakligi go'yoki yaramaskan degandek qilib ko'rsatgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda kulganlarda sen endi bu gapim bilan birinchi eringa qaytmoqchisan shekillik deganlar. Ya'ni demak, tamom mana gap tushunarlik. Ya'ni erkak erkaklik qilmayapti yoki ayol ayollik qilmayapti yoki qilganda ham shu bir-biriga yoqmayapti. Shunaqa holatda shu birinchi eringa qaytmoqchimisan, ya'ni shu eringdan ajrashmoqchimisan deganlar. Ayolga ayol ha deganda yo'q, birinchi eringa qayta olmaysan degan. Ajrashish emas muammo. Birinchi eringa qayta olmaysan chunki 3 ta taloq qilib qo'ygan. Qachon qaytishga haqqing bo'ladi deganlar, agar sen bu ering bilan to'shakda rohatlansang va u ering ham ikkinchi eri ya'ni sen bilan to'shakda rohatlansa ana shundagina endi keyin birinchi eringa halol bo'lasan deganlar. Lekin mana bunda Rasululloh qaytarmaganlar birinchi eriga qaytish uchun hozir ikkinchi eridan taloq olishni ham kerak bo'lsa. Mana davlat qilyaptiki, er-xotin bir-birini haqqini ado qila olmasa erkak taloq qilishligi ham joiz va xotin kishi taloq so'rashligi ham joiz. Vallohu alam.